Bring it back. Salom do'stlar, hozir uyqudan turdim. Yangi yillar bilan muborak bo'lsin. Uncle, I was like, I'm gonna show up my socks. Really? Yeah. Tashqarda nima bor? Qor bormi? Ana. Qor bobakami? Bu bishma. Bitta. Yohana qo'yib qo'ydasan. Qor boba ichib hakim kelishi mumkin, bilmaymiz o'zimiz ham. Ha, aga stol ustiga qo'yinglar. Ana, keringlar endi. Batman toy? Batman toy ma? Sen nima so'rading? Present. Endi qorbobo qachon keladi? Qarab-qarab qo'yayotgani ketib derasiga. Yo'q. Qorboboga telefon qilamizmi, yo'qmi? Telefon qilamiz. Hali kukini yemabdi. Hali. Hali yemabdi. Ketdik, keyin ko'ramiz endi, ketdik. Ana do'stlar, endi sovg'alarni qo'yib qo'yamiz. Samaviga sovg'a qo'yaman. Birikta tishlab qo'yamiz. O, zo'r ekan. Yozgani to'kish kerak-da. Endi. Ozgina to'kamiz o'sa. Pichila. Aga. Aga, qo'ytish emas. Qani endi ketdik. Eshit ochina, eshit kim taqilladi? Eshit ochina desiz. Ochsiz, chop, eshit och. Eshit och qani? Nobody. Bo, qorbobo kelmabdi-ku. Kimda u yerdagi u? Qorbobo nima? I, kukini qayga qo'ydilaring? Ket kukini chek qilaychi. Present! Qani? Oh my gosh! Present! Ustida ketasiz! Oh my gosh! Where? Oh, here. Oh my goodness. Kukilar da tashlab ketibdi. Qani u? Mana tashlab ketibdi. Oh, tashlab yeb. Bitta tashlab ketdi. Bu sizlarga emas menimcha. Aytdik. Yo sizlarga mi? I got this. You got this one? I got present. Va tushib ketdi. Mana ana Ulug'bek endi. Otasiz. Xabarmi besh? Otasiz sen. Teske endi. To'y qilchat. Qani mi besh? Kimniki? Senikimi? Wow. Wow. What is that? That's my shoe. Oh. It's a present for my shoe. It's my shoe. I got shoes. Anna. Yeah. You got shoes too? Anna. Got it. Wow, Batman, me? Batman. Watch, Anna. You know what's like it. I got clothes. Oh. Yeah. What's this? Yeah. My collection. Anna, what's Anna? Oh, ana do'stlar, shunday qilib hozir ko'rdilaring, usulni almashtirib, chunki hozir biz ko'chaga ketyapmiz. Endi sovg'alarni beraman. Opamga, narsam opam men. Samada sizga ona. Yangi yil. Rahmat, chakmasa, rahmat tabuk. Sizga. Ana ayamga, ham sovg'a opam bilmasdan. Yangi yildan tabriklayman. Rahmat. Sizga bu. Rahmat. Ikkita sizga. Shunaqa gaplaringiz, do'stlar, endi bizlar magazinga ketyapmiz. Mana do'stlar, bizlarda soat 3:30 bo'ldi. 31 dekabr, hozir ayam bilanman.
ayam bilan Apple Store'ga ketyapman, sababi T-Mobile'ga borib, kompaniyaga borib yangi telefon olib kelmoqchiman. Va nihoyat yangi yilga o'zimga yangi telefon olaman-a, o'zimga-o'zim. O'zingni-o'zim tabriklaysan. Ha, o'zimni-o'zim tabriklayman. iPhone 11 Max Pro'sini mi olaman, ko'ramiz. To'g'risi ko'pdan beri telefon yangi almashtirmaganman. Qiziqmayman ham to'g'risi almashtiraverishga telefonni. Lekin krossovka afsus, shuncha pul olsak, bilasizmi, nechta krossovka olsam bo'ladi-ya? Shunaqa gaplar do'stlar, endi hozir T-Mobile'ga boramiz, gaplashamiz. Uzr do'stlar, mashinani aytmabman, bu opamning mashinasi, o'shani haydab ketyapman. Meniki garajda turgandi. O'shaning uchun yana komment yozish mumkin, "Oybek, yangi mashina oldingmi?" deb. Yo'q do'stlar, yangi mashina endi olaman. Ha, ya. Ha. Noyilar hovlan. Ha. Oybek. Qiziq sanaydi. Oybek, men asan bu uyda master qayda deb. Shuna do'stlar, yangi yil oldi, ozgina hazilcha. Hali pranklar zo'ri bo'ladi, ya. Tayyor, hamma prank. Tayyormisiz? Tayyor. Sochiga e'tibor bermanglar do'stlar, hozir cho'milgandim. Oldishim kerak, ya. Pul yo'qda. Chegasan. iPhone 7 plus ishlab turaman. Har doim mana bu kichigim ham olmoqchiman yaqinda uy olsak. Aya menga podarka qilgan ekan tug'ilgan kunimga. Keyin kichikcha birga Instagram yasiman do'stlar, follow qilasizlar. Ha. Mana do'stlar, Apple Store'ga keldim. T-Mobile'da yo'q ekan. Do'stlar, Apple Store'ga keldik. T-Mobile'da yo'q ekan. Endi Apple Store'dan olib ketyapmiz va hammasini to'lab yubordim birdan. Allo deb endi yangi telefonli bo'ldim do'stlar. Voy dot, yuragim og'riyapti nima qilar. Kartamdan 1200 dollar ketdi, voy yuragim. 1200 dollarga tushdi, ya'ni 1190 nechidir dollar bo'ldi. Qancha agar do'stlar xafa bo'lmas kerak, sababi yangi yilda qanchalik ko'p pul ishlatsangiz, yangi yil, kelasi yil, ya'ni keladigan yil shuncha undan ko'p pul topasiz, to'g'rimi-ya? O'zimga o'zim sovg'a oldim do'stlar. Endi uyda gaplashamiz. Mana do'stlar, endi bu telefonni ochamiz. Hammiga kameradan qo'yib, qani boshladik. Okay. Oh wow. Ana, tilla rangidan oldim do'stlar, tilla rangi. Alo, shunaqa qilib endi yangi yilni boshladik. Mana do'stlar, hozir biz tayyor yangi yilga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Soat aytgancha, ha, mana yangi telefonim, uje serap qildim. Yana 5 soatdan keyin yangi yil kirib keladi. Dadam, ayamlar shoshilinchda ishlayapti. Bu yoqda bolalar bu tv'ni ko'rib o'tiribdi va garajda qozon o'choq bilan ovqat bo'lyapti do'stlar. Mana sizlarga ko'rsataman. Garajda mana qozon, o'choq do'stlar. Ko'ryapsizlarmi? Biz Amerikada bo'lsak ham o'zbekchiligimizni yo'qotmaganmiz. Mana shunday. Hozir nima pishyapti bu? Go'shtli pirojki. Go'shtlik pirojki pishyapti do'stlar, mana. Pirojki jarenni mana. Jarenni donasi 3000 so'm. Donasi 3000 so'm. Shunaqa bo'lsa, agar so'rashlaringiz mumkin, masalan, bunda bir ichiga solingan go'shtlar halolmi? Ha do'stlar, albatta. Biz Amerikada bo'lsak ham halol magazindan go'shtlar ovqatda olamiz. Nima aytasiz? Nima bu? Ha, aytmoqchimanki, halol magazindan olamiz. Ochaga eshitdi. Go'shtlarni aytmoqchimanda, halolligini. Aya. Do'stlar, mana bu yerda qaynatma sho'rva bo'lyapti. Qaynatma sho'rvami? Ayamni qo'lidami yo dadamnimi? Sizmi? Ayamni qo'lidan do'stlar, qaynatma sho'rva ichkilarni kelsa bemalol mana kenglar. Qozonni kattalikni qarang. Qaynatma sho'rva pishyapti mana. Ko'rib turganlaringizda. Keyin yana nima ovqat bo'lyapti, aya? Shishlik. Bilishki, yirashki. Pirojki jarini ham bo'lyapti, donasi 3000 so'mdan bo'lsa. Dimlama. Dimlama ham bormi? Oho, dimlama ham. Shashlik, hozir shashlikka qo'shqonovga qo'rama, qo'raga o'choq yoqaman men. Mana bu yog'ochdan, bizda tarelka tovoqlarda qilinadi, mana bu
Yağaç da mənə. Mənə bir yağaç. Xalodu zakskalar mənə bunda qoyuladı. Yağaç, adi yağaç. Həm stilli çıxar dostlar, şunaqa yağaçdan. Mən evdə oturmuş açar da salam. Xaləsiz. 2019-cu ildə qalitgan niyyətləriniz. Xaləsiyyətdir, 2019-cu ildə qalitgan niyyətləriniz. Günümüzdən xafə eməsiniz. Hayatımızdan heç qaçan xafə eməsiniz. Çünki 2019-cu ilə həmməqə olmadlı bax. Yooo! Yaxımədə. 2020 ondan həm olmadlı və vaxtı keyəndir. Saat 11:29, 11 yarım, yarım saat qaldı. Kömür yakıyapız bize razıdır, şaşlık kılışka. Aynen, aynen. Merhaba dostlar. Yarın saat kaldı, yenge il kırışıga. Şaşlık çalakılamız, yenge il kütahımız, yiyemiz. Şuna kadar dostlar, kengiler kalmasınlar, bana adres. Merhaba dostlar, bir telefon kalıp mı hazır kanaylar. 8-7 bize de hazır, 8 minut kaldı, 2020 kırışıga. 6 bet qamana Chicago mana shu. Mana shuga borishim kerakdi. To'rs borib yanagi yil boraman dostlar. Yanagi yil borsak dastlab video qilaman. 1 minutda 13 sekund qoldi. 30 sekund qoldi. 30 sekund. Bu ana bas bu limonad. Buratino, Buratino. Hamma Buratino ichyapti bu yerda. Kola Buratino Dostlar 2020 keldi bizaga, tabriklayman sizlarga. Chiqardi. Buratino bu. Mana. Hammaga omad. Oybek muxlislariga Hamagam bitib qolgan xabarlaringizdan Oybek muxlislar, hammaga yangi yil omadli kelsin. Omad sizlarga. Chicago'da shunaqa bo'ladi dostlar, bu Buratino yana aytib o'taman sizlarga. Dahshat bo'lyapti. Shunaqa dostlar, sizlarga yangiliklaring, yangi yillaring yaxshi o'tdi degan umiddaman. 2020 ni hammani kirib ketgan 2020 bilan tabriklayman 2020 da. Videolar ko'paytirishga harakat qilaman. Mana do'stlar, bizlarga yangi yil uchun kirib keldi. Hozir ko'rganingizdek, shashliklarni boshladik. Bizlarda endi bir yangi yil kirganda 15 ming bo'ldi. Bilmadim, taqqillagan deb bo'ldi. Ha, 15 ming bo'ladi. Endi bizlarga bayram boshlandi. Endi boshlandi. Mana do'stlar, endi tovuq go'shtlik. Sababi bilasizlar, men mol go'shti yemayman. Tovuq go'sht faqat. Tovuq go'shtlik shashlik. Shunaqa bayram yaxshi o'tyapti. Mana endi dadam multi shashlikni qilyapti. Ko'rib turganingizda dadamning ustasi shashliklarda. Mana dada. Xuddi shunday. Mana. Yaqinda birdan Chicago'da restoran ochamiz, xudo xolasa nasib qilsa. Amerikaga kelib qolsalaringiz bizni qo'limizdan shashlik ketasizlar. Agar Amerikaga kelgan bo'lsalaringiz, ish kerak bo'lsa, bemalol kenglar, ish berishga harakat qilamiz. Uzr dostlar, video yana tugatish esdan chiqibdi. Hozir montaj qilayotgandim. Agar sizlarga video yoqqan bo'lsa, har doimgidek like bosib, obuna bo'lishni unutmangizlar. Svet yomon sap-sariq ko'rsatyapti. Video yoqtigan bo'lsa, 2019-da videolar ko'paytirishga harakat qilaman. Kommentariyaga qani 2020 yana dastim. Dostlar, 2020 yil videolar ko'paytirishga harakat qilaman. To'g'risi qanaqa videolar olay, o'shani kommentariyaga sizlarga idealar beringlar, o'shanga qarab-qarab sekin-sekin men sizlarga video olaman. Balkim dostlar savol-javob qilarman, ya'ni sizlar ya'ni ota-onam bilan. Sizlar agar ota-onamga savollaring bo'lsa, yozinglar, ular bilan o'tirib men savol-javob videosi qilishim mumkin. Masalan, ular meni nima deb o'ylaydi, qanaqa bola kurtaymanmi yo'qmi, o'shani so'rab ko'rsalang bo'ladi, xohlasalaring. Bo'lmasa boshqa ideyalar qo'yinglar, o'shani video qilishga harakat qilaman. Hay. We wanna ball and get lost. It's something that she likes.